Endi ushbu sharh va umuman kitob haqidagi fikr va mulohazalari bilan o'rtoqlashish uchun so'z navbatini Toshkent Islom instituti mudarrisi Abdulazim nomliga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum aziz ustozlar va anjuman qatnashchilari. Hijriy 1437-yil Shukuha yurtimiz bo'ylab kezib yurgan ushbu mavlid oyi munosabati bilan Hasanxon qori birodarimiz tomonidan o'zbek tiliga tarjima va sharh qilingan Imom Barzanjiyning Iqdul Jawhar fi Mavlidin Nabiyil Azhar, ya'ni porloq yuzli nabiyning mavlidlari xususida Gavhar Marjon deb nomlangan kitobining taqdimoti bo'layotgani hammamizga yanada ko'tarinki ruh baxsh etdi. Marhum ustoz, fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari so'z boshlab etgan O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Usmonxon Alimov hazratlari muqaddima yozish bilan birga mas'ul muharrir bo'lgan Toshkent shahar imom bosh imom xatibi ustoz Anvar Qoraga taqriz bergan ushbu kitobga kamina ilmiy muharrirlik qilgan bo'ldim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ad-dallu alal khayri ka fa'ilihi degan hadislariga binoan mana shu Hasanxon qori birodarimizning bu mehnati yuqorida aytib o'tilganidek ustozimiz shayx Muhammad Sodiq hazratlarining xizmatlarining dalolatlarining samarasidir. Shayx hazratlari bu kitobga yozgan so'z boshida jumladan shunday deganlar: Imom Ja'far Barzanji rahmatullohi alayhining mavlid asari adabiy jihatdan g'oyatda mukammal asar bo'lib, uning ma'nosini tushunish biroz mushkulroq. Shu bois uning tarjima va sharhini qilish ayni muddao edi. Buni Hasanxon qori muvaffaqiyat bilan bajardi. U kishi avval asarning tarjimasini tayyorladi, keyin maslahatlashib, uni qisqacha sharhlashga kirishdi. Orada ayrim masalalar bo'yicha suhbatlashib ham turildi. Nihoyat tarjima va sharh bitgach, uni kitob qilib nashr etishga qaror qilindi, deganlar. Muftiy hazratlari ham bu kitobga yozgan muqaddimada jumladan shunday dedilar: Bizda mavlid yig'inlarida asosan Imom Barzanjiyning mavlidlarini o'qish urf bo'lgan. Bu asar arab tilida yozilgan bo'lib, ko'pincha odamlarimiz uning ma'nosidan bebahra bo'lib qoladilar. Shu e'tibordan keyingi yillarda ushbu asarni o'zbek tiliga tarjima qilishga harakatlar bo'lib, xalqimiz uning mazmunidan ozmi ko'pmi xabardor bo'ldi. Ammo bu asar o'ta adabiy bo'lganidan tarjimaning o'zi bilan uning mazmuniga yetish qiyin. Ana shu e'tibordan Hasanxon qori tomonidan yozilgan ushbu sharh o'zbek o'quvchilari uchun yaxshi bir tuhfa bo'ladi degan umiddamiz. Bu tarjima va sharh avvalo ahli ilmlarimiz va mavlidxonlarimiz, qolaversa barcha siyrat ilmi muxlislari uchun bir qo'llanma bo'lib xizmat qiladi degan umiddamiz inshaalloh, deganlar. Ushbu kitobning kirish qismida Hasanxon qori o'zi jumladan shunday deydi: Imom Barzanjiy rahmatullohi alayhidek buyuk olimlarning asarlariga sharh yozish aslida biz kabi talabi ilmlarning haddi doirasidagi ish emas. Shunday bo'lsa-da suv yo'g'ida tayammum qabilida bilimdon ustozlar qoshida imtihon daftarini topshirish ma'nosida siyrat ilmiga ozgina bo'lsa-da xizmat bo'lishi ilinjida va ko'pchilik uchun foydadan xoli bo'lmas degan umidda ushbu sharhni bitishga qaror qilindi. Buning uchun ilm ahllari bilan maslahatlar ham qilindi. Xususan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining tavsiya va oq fotihalarini olib, so'ng ishga kirishildi. Ish asnosida ham ayrim munozarali mavzular yuzasidan ustozdan maslahatlar olib, u kishining ko'rsatmalari asosida ish ko'rildi, degan. Endi kitobning tarjima va sharh bo'lishida tarjima va sharh muallifi Hasanxon qori qilgan, rioya etgan, amal qilgan ishlarini sanab o'tadigan bo'lsak, avval asarning ilmiy tanqidiy matnini u tayyorlaydi. Buning uchun hijriy 1342, milodiy 1923-yili Misrdagi Mustafa Halabi va uning avlodlari matbasidagi qo'lyozmadan nusxa olib chop qilingan mavlid majmuasi nusxasini tanlaydi. Mazkur nusxada ham ayrim mulohazali o'rinlar bor bo'lib, sharhlar yordamida ularga o'z o'rnida ishora qilib o'tadi. Buning uchun eng mu'tabar sharh sifatida muallifning nabirasi Sayyid Ja'far ibn Ismoil tomonidan bitilgan asarni tanlaydi.
Chunki shorih asarni otasi orqali sanad bilan naql qilgan va kerakli o'rinlarda matn ustida bahs ham yuritib, so'zning ustunroq shaklini ko'rsatib bergan. Keyin Bassam Muhammad Boru tomonidan taqdim etilgan va hijriy 1429 milodiy 2008-yili Dubayda chop qilingan Mavlid to'plami ichidagi matnga, shuningdek Talhinus Sanji Sharh Mavlidil Imom al-Barzanji asaridagi matnga ham solishtirib boradi. Matnni yozishda harflarni hozirgi arab imlo usuliga ko'ra qayd qilgan, qo'shtirnoq, so'roq kabi belgilarni qo'ygan. O'quvchining e'tiborini jamlash uchun har bir bandga tartib raqami berib sarlavha qo'ygan. Tarjimada asosan sharhlarga tayangani alohida e'tiborga molik. Hasanxon qori asosan 3ta sharhdan foydalanganini aytadi. Ular Al-Kawkabul Anwar ala Sharh al-Jawhar, Talhinus Sanji Sharh Mawlid al-Imom al-Barzanji va Madorijus Su'ud ila Iktisob al-Burud kitoblaridir. Har ikki misrani avval qisqacha lug'aviy, adabiy uslubda tarjima qilgan. So'ng izohga muhtoj so'zlarni lo'nda qilib tushuntirgan va iboralardagi ma'noni, xususan asliyatdagi badiiy tasvirni ochib berishga harakat qilgan. Mavlid asarlarining ruhi va maqsadidan kelib chiqib, mazkur asarni sharhlashda tafsilotlarga kirishmagan. Iboralar va ma'lumotlarni anglab yetishga kifoya qilgudek izohlar bilan cheklangan. Izohga hojat bo'lmasa, tarjimaning o'zi bilan kifoyalangan. Asarda keltirilgan ma'lumotlarning manbalarini ham ko'rsatgan. Buning uchun xabarlarning asoslarini bergan, oyat, hadis va asarlardan dalillar keltirgan. Ba'zi munozarali o'rinlarda esa ushbu borada muhaqqiq ulamolar, sirat ilmi mutaxassislari va muhaddislarimiz aytgan xulosalarni ustalik bilan taqdim qilgan. Ushbu sharhning eng muhim jihati ham shunda. Mana shu kitobni o'qib chiqishim jarayonida, hali chop qilinishidan oldin o'ziga ham aytdim va maqtab ham qo'ydim. Ya'ni shunday mo'tabar manbani tarjima va sharh qilishda, ayniqsa sharh qilishda yuksak odobga amal qilgan. Ya'ni ba'zi bir xushtirnoqchida e'tirozli joylarni o'zidan kelib chiqib biror gap gapirmaganda, balki mo'tabar ulamolar va mu'tamad manbalardan iqtiboslar keltirib o'zining, demak, o'sha munosabatini bildirib ketgan. Ayrim sabablarga ko'ra sirat kitoblariga ba'zi bir zaif, ishonchsiz gaplar kirib qolib, keyin tarqab ketib qolgan. Shuningdek, oldinda shunaqa gaplar ham bor degan qabilda ham bor ma'lumotlarni taqdim qilinavergan. Ammo bugungi kunda oddiy o'quvchi bu ma'lumotlarni ajrata olmaydi. Ularga ma'lumotlarning darajasini bayon qilib berish juda ham dolzarbdir. Ushbu sharhda mana shu ish muvaffaqiyatli amalga oshirilgan desak, mubolag'a bo'lmasa kerak. Kitobning kirish qismida Mavlid asarlari haqida qimmatli ma'lumotlar bergan. Unda Mavlid haqida tushunchalar kengayishiga turtki bo'lishi uchun qo'shimcha ravishda Mavlid asarlari ro'yxatini taqdim qilgan. Yuqorida aytilganidek, bu ro'yxatga 172ta Mavlid asari mualliflarining ismi shariflari bilan kiritgan. Imom Barzanji rahmatullohi alayhi tarjimai holi va uning ushbu Mavlid asari haqida ham juda noyob va qimmatli ma'lumotlarni taqdim qilgan. Mavlidi Barzanjining tarjima va sharhidan so'ng Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Ixtiloflar, sabablar va yechimlar deb nomlangan mashhur kitoblaridan Mavlid va bid'at haqidagi ixtilof qismini taqdim qilgan bo'lib, bu ushbu kitobning Mavlid borasida yaxlit bir qo'llanma bo'lishini ta'minlagan. Hasanxon qori ushbu kitobi oxiriga o'zining yillar davomida to'plangan fikr mulohazalarini Mavlid haqida o'ylar sarlavhasi ostida ilova qilgan. Ilovaning o'zi 100 bet. Unda Mavlidni aslida kim o'ylab topgan, biz nima qilishimiz kerak, Mavlid vositadir, maqsad emas, Mavliddan ko'zlangan maqsadlar, Mavlid haqidagi xiloflarni bartaraf etsa bo'ladimi, bizdagi Mavlid marosimlaridagi ustunliklar, Mavlid haqida e'tibor berish kerak bo'lgan nuqtalar, Mavlid marosimlaridagi xatolar, Mavlid odoblari, mahalla qiyom masalasi kabi muhim mavzularda so'z yuritgan va ajoyib kerakli tavsiyalarni bergan. Hasanxon qori ushbu kitobni tayyorlashda 22ta mu'tabar, mu'tamad manba va adabiyotlardan unumli foydalana bilgan. Xulosa o'rnida ustoz Anvar Qorakaning ushbu kitobga yozgan taqrizlaridan iqtibos keltirsak.
Yosh olim Hasanxon qori tomonidan amalga oshirilgan Mavlid kitobining tarjima va sharhini juda zarur qo'llanma deb hisoblaymiz. Hasanxon qori bu kitobni chuqur tadqiq va tahqiq qilish bilan birga o'ziga xos go'zal ravishda sharh ham qilgan. Ilmiy omonatga qat'iyan amal qilgan. Asosan Rabiul Avval oyida o'qiladigan bu kitobning tarjima va sharhi tezda kitobxonlar qo'liga yetib borsa, islom ma'rifatiga yana bir munosib hadya amalga oshgan bo'ladi inshaalloh. Payg'ambar alayhissalomning siyratlari o'qilgan xonadonlar inshaalloh yanada munavvar bo'ladi, jamiyatimiz yanada fayizli, barakotli bo'ladi dedilar. Subhanaka Allohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Alloh subhanahu va taolo bu kitobning demak dunyo yuzini ko'rishiga dalolatchi bo'lgan, sababchi bo'lgan, o'z tavsiyalarini bergan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq hazratlarining qabrlarini Alloh munavvar qilsin va bu kitobni tarjima va sharh qilgan Hasanxon qori birodarimizga Alloh subhanahu va taolo ilmiy, ijodiy ishlarida o'zi muvaffaqiyatlar ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.